Endi y teng kotangens x funksiya bilan tanishamiz. Dastlab bu funksiyaga ta'rif beramiz. Har bir kapi ko'rinishdagi songa teng bo'lmagan x haqiqiy songa uning kotangensini mos qo'yuvchi moslik kotangens funksiya deyiladi va y teng kotangens bilan kotangens x bilan belgilanadi. Endi bu funksiyaning xossalarini sanab o'tamiz. Birinchi xossasi aniqlanish sohasi. Barcha kapi ko'rinishdagi sonlarga teng bo'lmagan x haqiqiy sonlar to'plamidan iborat. Ikkinchi xossasi qiymatlari sohasi minus cheksizdan plus cheksizlikgacha. Ya'ni barcha haqiqiy sonlarni o'z ichiga oladi. Ixtiyoriy songa teng bo'la oladi funksiya. Navbatdagi xossasi y teng kotangens x funksiya, tog' funksiya kapiga teng bo'lmagan barcha xlarda mana bu tenglik bajariladi. Ya'ni kotangens minus x minus kotangens x ga teng. Y teng kotangens x funksiya davriy funksiya kapiga teng bo'lmagan barcha xlarda quyidagi tenglik bajariladi. Ya'ni kotangens x qo'shuv pi teng kotangens x. Bu funksiyaning eng kichik davri pi ga teng. Eng kichik musbat davri pi ga teng. Kotangens funksiya grafigining OY o'qi bilan umumiy nuqtasi yo'q, ya'ni OY o'qini kesib o'tmaydi hech qaysi bir nuqtada. OX o'qini esa quyidagi nuqtalarda kesib o'tadi. Navbatdagi xossasi Y teng kotangens X funksiya, funksiyaning nollari pi taqsim 2 qo'shuv kapi sonlardan iborat. Bu yerda k butun sonlar to'plamiga tegishli. Ya'ni x agar pi taqsim 2 qo'shuv kapiga teng bo'lsa, u holda kotangens x 0 ga teng bo'ladi. Navbatdagi xossasi kotangens x funksiya mana bu oraliqlarda manfiy, mana bu oraliqlarda esa musbat qiymatlar qabul qiladi. Funksiya mana bu oraliqlarda kamayuvchi, funksiyaning o'sish oraliqlari yo'q, hech qaysi oraliqda o'smaydi. Funksiyaning eng katta va eng kichik qiymatlari ham yo'q. Endi funksiyaning grafigini ko'rib chiqamiz. Kotangens x funksiyaning grafigini chizish uchun dastlab uni biz minus tangens x minus pi taqsim 2 ko'rinishida yozib olamiz. Keltirish formulasidan foydalanib, bu tenglik to'g'ri ekanini tekshirish qiyin emas. Endi bu funksiyaning grafigini chizish uchun biz dastlab minus tangens x funksiyaning grafigini chizamiz. Minus tangens x funksiyaning grafigi mana rasmda ko'rsatilgan. Endi berilgan funksiyaning grafigini chizish uchun mana rasmdagi minus tangens x funksiya grafigini x o'qi bo'ylab o'ng tomonga pi taqsim 2 ga suramiz. Mana uni rasmda ko'ramiz buni. Mana grafik o'ng tomonga surilyapti. Mana pi taqsim 2 birlikka o'ng tomonga surildi. Natijada mana berilgan funksiyaning grafigi hosil bo'ldi. Mana shu grafikni yana ko'rib chiqamiz. Mana bu yerda nollarni ham ko'rishimiz mumkin. Mana minus 5 pi taqsim 2, minus 3 pi taqsim 2, minus pi taqsim 2, pi taqsim 2, 3 pi taqsim 2, 5 pi taqsim 2 va hokazo nollari. Mana natijada biz berilgan funksiyaning, ya'ni kotangens x funksiyaning grafigini hosil qildik. E'tiboringiz uchun rahmat.